Aka, arpadan beri boshladim, juma kunlik mana shu yerda turibman, aka. Shu alanga nechi pul? Sho'ri alanga 15 ming qilib beryapti, aka. Yo'q, mana shu. Sho'ri alanga mana shu aka yiltirog'i bir xilda. Qo'qonimiz anavisi 10 ming so'mligi. To'rtov ashkullarni gashi ham zo'r bo'lyapti. Hoji aka ikkovini bitta yurib qo'yar, e? Yana bozorga olib kelasiz. Xudo xohlasa. Rahmat. Aka yana. Rizq Ollohdan ekanligini bilmayotgan insonlar. Ular Xudodan qo'rqsinlar. Rizq egasi Olloh. Bandani kechayu kunduz ishlashi, bandani bugungi kunga jonini xavfga qo'yishi, yelib yugurishini hech qanaqangi foydasi yo'q. Rizq egasi Olloh, Olloh beraman desa beradi, tamom. Olaman desa oladi. Qancha banda harakat qilsin, qancha yelib yugursin, bandaga ozgina.